Toshkentdan to'g'ridan to'g'ri Kazan Moskva yo'nalishi bo'yicha avtobus reyslarimiz qatnovi yo'lga qo'yilgan. Muhimi, davlat tomonidan haftaning har seshanba hamda juma kunlari soat 18:00da Toshkent shahar Sobir Rahimov avtovokzalidan jo'nab ketadi. Agar sizga ham xuddi shunday davlat tomonidan qo'yilgan avtobus reyslarimizdan foydalanmoqchi bo'lsangiz, bizning manzilimiz Toshkent shahar Sobir Rahimov avtovokzaliga kelib, ikkinchi qavatdan ofisimizdan biletlarni xarid qilishingiz mumkin. Hozir ayni damda avtobusni ichki qismidamiz. Yo'lovchilarimiz oldi hamda orqa o'rindiqlarda joylashib olishgan. Bemalol kuzatishingiz mumkin. Hozir ulardan qisqacha savol javob qilamiz. Assalomu alaykum, qayerga ketyapsiz? Qayerga ketyapsiz? Moskvaga bilet narxlarimiz qancha bo'lyapti? Sizga to'g'ri keldimi bilet narxlari? Boshqalarga ham tavsiya qilasizmi? Qarang. Oldin ham avtobusdan foydalanganmisiz? Aha, qulayliklari yaxshimi? Ko'ramiz, boradi. Mayli, unda sizga oq yo'l tilaymiz, yaxshi yetib oling. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Bu yerda hozir bolalar ham bor ekan, kichkina yoshdagi. Qayerga ketyapsiz? Kazanga. Kazanga bilet narxlarimiz qancha bo'lyapti? 700 000. 700 000. Oldin ham avtobusdan foydalanganmisiz? Yo'q, endi birinchi. A, birinchi marta bularni birinchi marta foydalanishi ekan, ko'rishingiz mumkin. Farzandlari ham bor ekan. Kanalga obuna qilganman kanalga. Kanalga obuna bo'lganmi? Aha, kanalda bemalol ko'rib, kuzatib borishingiz mumkin. Muhimi, yetib bo'lganingizdan keyin bemalol kommentariy yozishingiz mumkin. Rahmat. Mayli, unda sizga oq yo'l tilaymiz, yaxshi. Rahmat, sog' bo'linglar. Qadrli yurtdoshlar, bizni kuzatishda davom eting, layk va подписка bosishni unutmang. Yana bir marta manzilimizni qaytarib o'taman: Toshkent shahar Sobir Rahimov avtovokzaliga kelib, ikkinchi qavatdan ofisimizdan biletlarni xarid qilishingiz mumkin yoki ekranda qoldirilgan ishonch telefon raqamlariga bog'lanib, joyingizni bron qilib qo'ying. Xayr, salomat bo'ling. Bu reklamadan keyin hamma ketib qoladi avtobus.